Ertең яңа паттага барады кем? Кейін айтады болды. Кеш асыңлар. Ана кеш асыңлар балалар. Ана паттага паттага иттегә чыгады. Чалаға китте иттегә чала барды. Итте паттага бара болды. Batağa. Asıl balalar. Ana batağa varardı. Batağa kendi. Kendi ke varardı. Batağa varardı gittiğe. Yine çalağa giderdi. Yine tüyler yoktu. Aleyküm, alıştaki akıllarım yakışı mısınız? Tanjoniyla soğumu, omonat dünyada mı mısınız? Çarçamı yapsın mı hayat taşışlar bilen? Çarçamıyla kadrıdonlarım, her bir kaygılı gam taşışlı gününü ahirede bir yakışılık gününe geladı. İspatını hoş kursatamasıyla ya. Evet, salamlar. Burhan? Ha. Kanday? Azizim. Yaxshi mi? Assalomu alaykum deyinchi. Assalomlar. Mana biz orqamizda turgan qizchani tanyapsizlarmi? Mana azizlarim, bu gapimni naqa ma'nosi, mana shu oila qancha qiynalganida. Dadam tashab ketdim. Deb sizu bizdan yordam so'raganida. Mana tashab ketmadi. Dadasi bilan birga yangi hayot, hamma hammasi yangidan boshlandi. Bunga sizlar sabab, duolar, ihsonlar sabab uyli joyli bo'ldi. Hozir Zumradxon yangi, nima desam, hamma narsasi yangidan, nima bu oilani hayot yangidan boshlandi. Yangi joy, hammasi yangidan. Hozir Zumradni Qarshidagi, Qarsh tumanidagi o'zimizni maktabga joylashtirishga boryapman. Zumradxon salomlashib qo'y qizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men maktabga chiqyapman endi. Nimadi? Endi men maktabga chiqyapman. Buni xolam maktabimga meni joylashtirib kelyapti. Hamma-hammaga rahmat. Ana balla qizim, ish ko'pda o'zimni. Keyin hozir mana bir xob qulingizga bor. Sog'in ketdingiz aka-ukalaringiz. Maktabga ishlang. Balandga ko'tarin, bo. Ko'tarib, gaplashib ketaveringiz, Zumrad bilan ikkovlaringiz ko'rinib. Men ko'rish shart emas, men. Gaplashing uchun nimalar qilyapsiz? Balandroq ko'tarin, yarimiz ko'rinmayapti. Ko'tarin. Yo, mana qiyin. Ha, ket. Gaplashing. Siz shuncha kun nimalar qildingiz? Qayerlarga bordingiz? Hozir ko'pam vaqtiga bordim, keyin palda yettaga bo'ladi. Ish vaqtiga bordim. Ha. Keyin ko'rinmayapsiz, bir xil. Ha, sen yig'layapsizlar. Mana. Ashina fikr. Ha, nimalar qildingiz? Vaqtiga bordim. Ha. Yettadan vaqtiga yurdik. Qancha vaqtda yurdingiz? Bir xil, mana, mashina ketaveradi. Vaqta yedik. Vaqta ne var? Neç kilo vaqta yediniz? Bir kallak oldu. İki hafta. İki hafta? Ha. Pulu mu aldınız mı? Pul verdi mi? Yok, pulu yok. Ne kadar? Şimdi? Ha. Sağın verip de, vaqtanın pulunu verip de. Burkan, sen sal yalgın yapırız da şun. Yok, buranın yok. Ağzı iki gün pulu var. Ha, hali. Yana pulimiz bor-da. Ha. Keyin azlarim Zumradni Burxonlar paxtaga chiqqan, bolalarni ham olib chiqqan. Eshitishim bo'yicha keyin
Zümrüt maktabga borish kerak deb chaqirganman. Hozir direktorlar bilan gaplashdim. Avvalgi yashagan joyini direktor bilan gaplashdim. Aytdiki, avval dedi, siz maktabga joylashtiring. Joylashgan joyidan haqiqatda shu o'quvchi masjidda o'qiyapti desa, prezident sovg'asi ham turibdi. Alohida olib qo'yganmiz, sovg'alarni ham beramiz dedi-da. Ashunga keyin hozirgi yaşadığım joyimizdagi 17-ci maktabda direktor Sanjar aka bilan ham gaplashdim. Gaplashsam bo'ldi opa. Bilim olishdi, naqasi yo'q. Ot kelavering dedi. Endi hozir Zumrad xonimda chiroyli oq ko'ylaklar kiydirib, maktabga olib kelib, daftarchaga oldirish kerak. Daftarchaga ashlab ekan. Shunaqa narsalar olib berib, maktabga joylaymiz. Ko'rib, kuzat boringlar. Ko'pchiliklaringiz obuna bo'lmay ko'ryapsizlar ekan. Obuna bo'lib qo'yinglar. Kim maqlish kerak bir xil? Naq vasida. Shunaqa like bosish kerak. Like bosib, videolarimizni tarqatinglar. Sal oldinroqqa cho'zinglar. Ashlaqa. Ko'rib, kuzatib, qo'llab turinglar. Zumrad maktabga topshiramiz. Naqalam bosib turinglar. Hozir do'konga kirib. Do'konga kirib daftar chiqarishimiz kerak bu. Ko'rishguncha kuzatasizlar. Hozir kelamiz deng. Hozir kelamiz. Bo'pti. Bastaga varadi. Zimratdan maktab olib boradi. So'nga bo'ldi. So'nga bordi. Hozir ketib yuravering siz, yuravering. Hozir biz Zimratga daftar uchkala oldik. Bu vaqtincha. Yana bir o'tavaroqqa suringda o'z yarmiz ko'rinyapti bir xil. Suring hali. Buring. Ben azamatta batağa uqadı. Üçke bari, hamma bari. Burhan, siz yarımız görünü yaptı. Mene uzakka çözün. Ana göründü. Mene hazır. Bu Zümrüt'ke daftar uçkala oldu gözlerim. Bu vaktince, ya bir gün ya iki gün ya. Hıda kalırsa, birden kağız o gönlümüzden giyin. Hakikaten mektepteki geldiği hakkıda. Kim? İlk kabarağımızını
Zumratga prezident sovg'alarni olib kelamiz, ha? Sumkalari ham bor, uning ichida hamma narsasi bor. Faqat bu vaqtinchaga. Abdulxon? Ha. Gaplashuvring siz. Mana asoviy bo'ladi. Mana vaqtaga inna vaqtaga boradi. Ertaga yo chaqirdi buni. Ertaga ni pastaga borasiz. Ayya. Men qo'ymayman, kattalar qo'ymayman. Qo'ymayman dedi? Ha, vaqtaga. Ha, bugun oqimlar. Yana tuzing. Ha. Na uzatdi. Ha, ana shunda. Ha. Kimsi? Bugun masalda tashar aytdi menga, ertaga vaqtaga bordi menga. Bo'ldi, ertaga boraman o'taman dedi. Durxon, xudo xolasa, yaqinda. Yana bitta qiynalgan oilaga uy qilamiz. Ash qadrdonlarimiz, saxovat nurvatimizdagi akalarimizni. Siz Fayoz akalar bilan birga qo'shilib ishlaysiz, asosan, maylimi? Usta bo'lasiz. To'g'ri. Bu zot sizni usta bo'laman. Ha? Ey, usta bo'lasizmi? Ha. Shogird qiladi sizni, shogird, oddiy akalar. Ha, valla. Mana meni qizlarim o'qitgan maktabga keldik. Ash maktabda bugundan boshlab Zumrat xonam o'qiydi. Ana, mana shu maktabda o'qiysan qizim? Keldilaring. Sha, ana, yuringlar-chi. Mana menga. Bu asoqdan kiramiz-da. 17-chi maktabimiz. Biram fazli maktab. Rayhona bu ikkinchida emas, birinchida o'qiydi. Hozir baqqa tushgan. Yesli aqlli qiz bu, faqat 5 baholiga o'qisam bo'ptimi? Keluring Birxon. Mana jibla jiboncha. Meni farzandaxon qizim. Hammamiz olib kelyapti Zumrat. Maktabga. Kiringlar-chi. Yuringlar, yur. Hozir gaplashib chiqay, xalaqib yurib. Qo'limda telefon bilan g'alati bo'lmasin bilaga gaplashamiz azizlar. Qanday? Zumrat zo'rmi? Yur. Qarasam qo'lim aytgan. Hozir qo'limda telefon bilan g'alati bo'lmasin hammaga. Hozir gaplashib olayki, yana kiramiz. Assalomu alaykum. Aka, zavush xonasi qaysi? Qadrdonlarim, mana hozir ketyapti sizga. Hamnaqa masjidga keldi degan naqa yozib berdi, rahmat, Alloh rozi bo'lsin. 17-chi maktab direktori Sanjar akadan ham biz borini boricha aytamiz, ko'rsatamiz. Xullas, ertaga bosh qog'ozni Zumrat avvalgi o'qigan maktabiga olib borsa, prezident savollarini hammasini beradi. O'tomonni bazasidan chiqaradi. Rasman Zumratxon keyin 17-chi maktab o'quvchisiga aylanadi, Amirxon. Qanday ekan maktab? Hazir. Zo'rmi? Ko'rib kuzatib boringlar, hammalarga katta rahmat. Charchimaylar hayotdan sizlar bilan. Obuna bo'lib, naqa bosishdan chiqarmaylar. Xayrlashib qo'yinglar. Ha, xayrli.